Qayt balam, avulga tuğan barıp qayt. Şangda awnap, kumunda oynaq salıp qayt. Mez bulup kile, biz jaqtın azamatları. Namusun sonun kökeyinde Dedi bu şaptır, özü bu şaptır. Dedi bu şaptır köpeğim böyle. Bana iyi bak. Abaka. Abaka. Dasturxonga marhamat. Aka, vallahi sen taraf. Ha, davay. Sizlar ham o'tingiz. Birdan ana, o'tsak, joylashtirib qo'ymaylar birdan. Son 8 yaşındaydım. Son 8 yaşındaydım.
Qanday demoqchiman, charchamasdan yaxshimi charchamas. Qandaysan aytsam? Yaxshi. Tanidingmi? Yo'q. Boshqa joydan keldingizmi? Yo'q, yaxshi deb aytdim. Bilmayman, biz buni ketsaydanmiz bu yerda. Yo'q, qadamlar kelmaydi bola. Kelmaydimi bu yoqqa? Ana, ketsaydanmiz. Nima olim tashkil edildi. Oqshom qanday gaplashib, ketdi aytmadi. Kim? Olim deyman, katta olim. Ha. Asosan bu yoqdan hech kim yo'q dedi, hisob. Shu ko'rsalaysizlar. Mana har yili kutib olish marosimi mana shu Qo'shni Qozog'iston Respublikasidan keladigan mehmonlarni kutib olish marosimiga mana shu yerda o'tirgan yigitlarning juda katta hissalari bor. Hammasi tadbirkor, hammasi harakatda bo'lib, mehmonlarni kutib olib, shular bilan hamdo'stlik bo'lib, ular bizni oldin bu yerga kelib, biz u yoqqa borib mana shunday mehmondorchilikda ko'prikni davom ettiryapmiz. Mana shu ko'prikni asos sababchilari mana shu Uchqo'rg'onda yashab ketgan, Zafarobod, Oktyabr tumanida yashab ketgan qozoq og'aynilar, mana otalari, onalari o'tib ketgan, mana shu yerda yashab, mana hozir Qozog'istonga borib o'sha yerda yashab barkamol bo'lib, barisi rivojlanib ketgan davlatlarda yurishibdi-da. Mana ayrim mana shu Uchqo'rg'ondan baribir faxrlanib gapirish kerak. O'sha Qozog'istonni prezidentini yon qo'riqchilari bor, mana shu Uchqo'rg'onning yosh yigitlari, qozoq yigitlari. To'g'rimi yigitlar? Ana yaqinda masalan Qozog'iston qahramoni degan unvon oldi bolalar. O'sha ham agar surishtirib kelsa, Uchqo'rg'onning yigiti. Mana shu yerda tug'ilgan, mana shu yerda voyaga yetgan, ota-onasi ko'chib borib, hozir joylashgan joyidan mag'rurlanadi baribir. Har nima deganda O'zbekistonning o'sha Zafarobod tumanida, Oktyabr tumanida o'sha yerda Uchqo'rg'on degan xo'jalikda katta bo'lganmiz, tug'ilganmiz deb turib. Hozir mana shu o'yinlarda kelgani mana keldi, delegatsiya qolganlari ham yo'lda, xudo xolasa yetib kelishadi. Bugun erta mana shularni yaxshi kutib olib, mehmon qilib kuzatish biz vazifamizdan. Mana shu oqsoqollarimiz mana Tinchlik aka borib keldi, o'sha yurtga o'zini bir chiroyli saklarini nima qilib Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar.
Kazakistan'dan kelgan ortaklar, mana şu Şahraman Sapoz'un tashkil bo'lgani 71-yilida. Tumanimiz tashkil bo'lganiga mana 51 yil bo'ldi bu yil. Mana bir necha yildan beri borib keldi bo'lyapti. Mana shu yerda o'sib, ulg'ayib, katta yigit bo'lib, ko'plari mana mustaqilligimizdan keyin mana alohida davlatlar o'rtaga o'z joylariga borib, mustaqil yashashni mana tashkil bo'lgan. Lekin mana shu cho'lda obod qilishda, shu yurtda obod qilishda, mana shu yerda insonlarga biz qo'nishni, yon qo'shni bo'lib o'tirganmiz 30-40 yillab. Shularni mana ko'rib o'tiribmiz, bordi keldi bo'lyapti. Gap bor, qiyomatda qo'shimdan degan. Qo'shnichilik, qo'shni siyosatchilar. Mana 5 ta davlatga prezidentlari, boshqalari yaqin kunlarda mana ko'rlaring, mana Tojikistonga, Qirg'izistonga o'rtoqlarni yig'ib Olmaotaga bordi, prezidentimiz borib Medovda bo'ldilar. Mana rahbarlarimiz ham xalqimizni birdamligini, tinchligini, osoyishtaligini, kelajagini o'ylab xizmat qilyapti. Demak, xalqimiz turist osoyishta bo'lsa, bordi keldi bo'lsa, davlatlar parabon bo'lsa, shu mehnatsevar bo'lsa, tadbirkor bo'lsa, o'tganlarni eslasa, o'tgan avlodlarni eslab, har yil eslalarman 9-oyda xatiri va qadrlash kuni. Mana o'tganlarni eslash bu tiriklarning butudir. Mana kelgan o'rtoqlar har yil keladi. Bu yerda mana shu ota bog'lar, momalar qolgan, ko'p og'aylar shu yerda qolgan. Mana bularni eslash har kun bularni burchi. Demak, mana bugun mehmonlarni oldi keldi, qolganlar kelyapti. Xudo qalasa yetib kelishadi. O'rtoqlar, do'stlar, mana birodarlar, mana shu bordi keldimiz abadiy bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, xalqimiz omon bo'lsin. Hamma vaqt bordi keldi, sizni biz to'y tomoshamiz mehr rahmat hurmat izzatga shukrni ko'tarilmasin. Hammalariga mustahkam sog'lik salomatlik, yaxshi kayfiyatda o'tirishlarini so'rab istab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat. Endi mana Qozog'istondan buyurgan delegatsiyamiz mana Sobirjon boshchiligidagi ular ham o'zlarining chiqib bir niyatini aytib o'tishsin ana shu xalqqa. Sobir uchalaga ham kelaver, uchalaga. Ilhom siz ham keling, aytsin birgalikda. Assalomu alaykum. Ko'pchilik og'aylar. Sizlarga rahmat. Aslarimizni yeymiz. Ko'p jasangizlar. Dinleriniz sog' bo'lsin, bola-chaqa omon bo'lsin. Tinchlikka aytganday, barish kelish uzilmasin. Xudo xolasa buni bizlar keldik. Nechani keljadir Xudo xolasa keladi. Dinleriniz sog' bo'lsin, bola-chaqa omon bo'lsin, nemiriler omon bo'lsin. Qozog'iston, O'zbekiston demey, barimiz bir ag'ay bo'lib ketganmiz. Bir yerda tug'ilib o'sgandan keyin hozir sizlarni ko'rib, baliq o'zimizning o'tgan, aka-sheshamiz o'tgan o'sha yerda turgan, jasagan, жұмыс істеген tinchlik akalarni ko'rib, men akalarimni eslab o'tirman. Ağalarımı eski batım. Rahmet sizlerge, Sattar aka, Bahadır aka. Aman bolunuzlar. Әрқашан sizlerge toy деп келейік Құда қаласа. Sizler barыңыздар тойлап Құда қаласа. Аманшылық болсын, заманымыз тыныш болсын. Екі патшаға Құдай иман берсін, сабыр берсін. Осы бірінші Алла, екінші екі патшаның арқасы барлық таможнийді ашып қойды. Құдайға шүкір. Проблема жоқ, барасы өтіп кете бересіз. Осы патшалардың да арқасы тиіп жатыр бәрі. Қазақ, өзбек деген не жоқ, бәріміз бір пендеміз, бәріміз бір ненің балдарымыз бәріміз. Аллаға шүкір. Sizler barakesler olacaklar, bizler kelemiz kadar. Ağalarımız var, ukalarımız var deyip, осы елге. Sizler olmasanızlar kimge gelemiz bizler? Sizlerdi izlep gelemiz, sizlerdi бар деп келеміз o жерге. Rahmet sizlerге, осынша дастархан жайып күтіп, bizler қашаннан бері
Ömürlerimiz uzak olsun, bala-şaqalarımız aman olsun. Her kaçan sizlerge toy dep keleyik. Bala-şaqanın nemelerinin rahatın görüңüzler. Aman bolunuzlar. Assalomu alaykum. Hurmatli aka. Qalaysizlar? Atishga, Bahodirga, sizlarga rahmat. Endi akalarimizni ko'zda ko'rgan kishilar bo'lishlar. Bu kishilarga endi rahmat. Nima deymiz? Barligimiz abadiy bo'lsin. Mangulik bo'lsin, Xudo xolasa. Prezidentlarimiz chegaralarni ochib qo'ygan, Xudo xolasa, shu hamisha biz problem ko'rib kelgan joy bor. Xudo xolasa hali 2025-ning nesini o'tib, Xudo xolasa undan ham yaxshi bo'ladi deyapti. Yaxshi bo'lsin deyapti. Sizlarni bizlar izlab kelganda Xudo xolasa to'yda kuylaydi. Hamisha to'yga kelaylik. Dinlarimiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli avlodlar, hurmatli otalar, hurmatli ko'pchilik, tinchlikda, Bahodir aka, Sattar aka, және де o'sha atsalsatgan barliklaringizga rahmat. Bugungi niyatlarimiz qabul bo'lsin. Niyatlarimiz qabul bo'lsin, murodlarimiz asıl bo'lsin. Бұл өте қуаныштымыз. Мына екі мемлекет ортасында алтын көпір өмір бақи болсын. Балықтардың дендеріңіз сау болсын, өмірлеріңіз ұзақ болсын. Мына Сабыр аға айтты ғой, сол айтпақшы, сіздерді көріп өзіміздің әкелерімізге түсіпті. Шыны керек, бұл жерде алтын уақыттарымызға шеретті ғой, жассыз кездеріміз әлі есімізге шықпайды, түстерімізді әлі көреміз. Қанша айтқанмен жүрек шіркін соғады, осы жерге келгім келеді. Енді сөзбен жеткізе алмаймын, шындап айтқанда. Балықтарыңызға рахмет, жегендеріңіз қой болсын, көргендеріңіз тек қана той болсын. Ортадағы алтын көмір өмір бақи болсын. Барды келді өмір бақи болсын. Құда қаласа осы жерде өсіп, өндіп, Құда қаласа осы жердің нанын жедік. Құда қаласа Қазақстанға барда жамауат көрдік. Біздің шақырман, қайырдықта шақырман деп тұрамыз. Шұлықтарыңыз өмір бақи болсын. Бақ қайда барасың дейдеген, ынтымаққа барам дейді. Байлық қайда барасың десе, ол ынтымаққа дейді дейді. Сол ынтымағымыз өмір бақи болсын. Дендеріңіз сау болсын. Өмірлеріңіз ұзақ болсын. Әрқашан әр уақытта той деп келейік. Барлығыңыз үйіңізде той болсын. Адырып Дұршымақ өлеңдері, ол қайда жүрсем сенбеймін, сенсіз бар бақытыңды сенбеймін. Менің киелі үш қақырамын, бір уыс топырағым, Америкадан шықша бермеймін деймін. Сол айтпақшында киелі үш қақырамын, бір уыс топырағым, Америкадан бермекші. Қадірлі өніп, любой нәрсе нақсы өсіп, өлетін алтын жер бұл жер. Жүрегімізден шығармаймыз, шыны керек. Мына қанша осы жерде агроном өстеріңіздер, райс өсер. Бұл жер өте киелі жер. Бұл жердің топырағы құнарлы. Өте керемет жер. Сіздерге басымыз дейміз. Шыны керек. Рахмет халықтан өстіңіздеріңізге. Алланың нұры болсын сіздерге. Үлкен рахмет. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlarim. Mana bugun Qozog'istondan ukalarimiz, og'aynilarimiz, enalarimiz kelib o'tiribdi. Bordi keldilar, abadiy bo'lsin. Mana yaxshi saglab oldim, Tishlar akam oqsoqol juda gapni indonlasini aytishdi. Mana shu bordi keldi, abadiy bo'lsin. Mana shu ko'prigimiz buzilmasin. Qayerda bo'lmaylik. To'g'ri aytdi, mana Sandobayam, Saparamiz, Shobiram. Yoshligini eslash bu juda yaxshi narsa. Bu yoshligini eslab hammamiz ota-onalarimizni shu yerda hammasi ruhlari shod bo'lsin. Mana shuni qilinayotgan xotira dasturxonimizda ham o'tsin. Alloh qabul qilgan bo'lsin. Rahmat sizlarga, mana shunday uzoqlardan kelib uxlab kelganlar uchun bizlar ham boraylik. To'y bo'laversin, hamma to'y bilan bo'lsin hammamiz. Charchamaylik. Qo'shiq aytaman.
Turamiz ekan. Bismillahirrahmanirrahim. Azizlar, yaxshi niyatlar bo'ldi, yaxshi so'zlar bo'ldi, yaxshi hammaga ma'qul bir gaplar bo'ldi. Mana shunday, mana shu davrda shu tumanimizda o'tgan hammamizning mana shu ota-onamizga bag'ishlab bir Qur'on tilovat qilsak juda ham yaxshi bo'ladi. Ularga mana shu harakamizdan bir iltimos qilamiz, Qur'on o'qib beradi. Azizlar, eshitamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وزين كلام شريفين اشتري كلام وحده قلبا من وراء Arabada Allah manşutlarından, ihsanlardan, okunan Kur'anlarımızdan hasıl olan savlardan, Allah'lar, Peygamberler avvali olan, Adem Safiyullah, Muhammedullah, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ruhlarına, cemi görürken Peygamberler, Pirler, Ustalar, hususan Peygamberler, manşu diyarlarda ötken, manşu tumanımızda ötkenlerine Peygamberler, Kur'an kalamı şerifin bunlardan özümüne var aylar. Özüni cennet-i alim, cennet-i firdavs eğer nimetlerinden ata'yı Peygamber'e. Peygamber'e şurada hukuklarımız, hamalarımız, ahmetlerimiz ve özün Peygamber'e. Özün ahirelerin avrat eylegin. Peygamber'e özün razı olacağım cennetine özün müşerref eylegin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina ve nebiyyina Muhammed meleyde Peygamber'e. Birodarlarimiz uzoqdan kelib, mana siz bilan bizlar bilan diyorlashib, Alloh tabaraka va taolo qadamlariga barakot ato qilgan bo'lsin. Mana shu borish kelishlarimiz albatta abadiy bo'lsin. Doimiy borib kelib, mana shu do'stligimiz ham, birodarligimiz ham, fikrlarimiz ham, hamdo'stligimiz ham hamisha bardavom bo'lsin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina ve nebiyyina Muhammed Rabbena la tuzugh qulubana ba'da iz hadaytana ve hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alloh mana shu qilayotgan mukofatlarimizni o'ziga ato qilgan bo'lsin. Allohu akbar. Assalomu alaykum.
Oraya kel adam. Tamam ama. Soğan var, limonu bir verelim. Hadi. Hey, resim kaval be var. Bana al ya. Mesele kokaladı bu. Bugün var ertege Xudo biladi. Qozog'istondan kelgan mehmonlarga mana to'n. Gapirmayman bu yoqqa. Diyor biz to'ni kiymaydi, o to'n beradi. Sen o'ngdan kelgan bitta javobgarlar bo'lmaysan mana. Hozir oyindan davomini deganda. Yo'q, davomini ketdi-ku. So'ng qo'shimcha davomini ketdi. Chulondan ketdi. Endi bo'layapti, bu ko'rsam. Endi bo'layapti. Qashmaydi. Başbakan yıkavuzun adamı. Ya maşın var mı? Maşın var mı? Maşta var mı özünde? Özünde maşın var mı? Olur var ya der. Senin koy soyayım ama yan tagi. Ben size eğer uyumu varsam ayağın tagi koy soyayım bana. Sana şöyle olalım. Allah şaka. Har bana kalır. Mana shundan keyin kamanda qo'shilmaydi, endi qo'shilgan hozir qo'shilsin. Qo'shiladigan bo'lsa. Nechta bo'ldi? Ikkita gruppa bo'lib 8 ta kamanda gruppa. Açın haberleşmeyin. 91. Necha gruppada 91. Hediyenin en kiçkinesi Aybek deyin. Bir kishi olaversin. 94. 94. Ya bu gruppa var birbirine. Yerine gel, kol yengin 97. 97. 93. Bitta grup bo'lyapti-da hammasi. Normalga bunlar bitta gruppa. 95, 96 qolib ketdi-da. Bizdan tushishimiz kerak. Unga tushyapsiz o'sha. 96. Nega bunday qilib qo'yasiz? Amalda chempion bilan. 95. Yana 95 mi? 90 o'ynaydigan bo'ldi. Bari o'ynaydi endi bular. Birinchi o'yinda. 90. 92 mi bo'ldi shu gruppada? Shu gruppa zo'r bo'ladi-da. 95, 90, 92, 92. 89 kaldı yine. 89 var bir tekrar. 89 hem mi kaç gibi bir ara geldi bu legende değil. 89. Ya bunlar hep kişi ne? Ötün yere, hey. Şuraya bir yak ötün yere. Maydan. Topal topal. Şuna başla işte. Evet, koyma.
Sabır aka tushsin, sabır aka. Qozog'istonga kelib o'tiribdi. Bizler şuralara bak geldik bugün sonra. Hayran kaldım bu yana da. Rahatınız olun da benim bağırma. Yaşlar kanım arkadaşlar. Yani böyle sev. Bu yaptı kaplaç yaptı değil mi? Yana bitti. Ulug' ajoyib o'yin, uzr so'rayman, ko'p gapiryapman. Ulug' ajoyib o'yin. Bizaga 2 bo'ldimi? Davay, davay. Ukam qarasa. Ablasiga. Soatlar 97 ga alangalik salom. 96'lar 97'lerga alangalik salom. O'tinglar. Ko'rishni bilasizlarmi? Ha, sen qo'l qarang. Sizlar shu yerda qolinglar keyin. Yura, yura, ey. Shu yerda turibanglar kelinglar. Bo'ldimi? Shoshilma. Shoshilma, shosh. Yo'q, aytmaydi. Bo'ladimi? Vay bala. Taşap dur bu be. Göre. Gör. Gör. Var oldu. Bu olan gitti. Молодец!
Onlardaki bizdeki bu. Bitti oyun keçti. Abi grupta 3'te oynayan yok. Kara. Yazın ya. Bunu aldım. Bunu gelin. İşte oyun var. Herkesin bunu. Yapsınlar. Ne aldın ya? Gel. Bacaklar. Tamam. Johnny. İçmeydi o. Ben de şişen günahmasın ben. Kıyıgalar kine var. Nasıl olur? Şişenle ektek şikine piyala Hazır. Ma piyolar. Şişen döneceğini sana kadar. O zaman piyolarını aldın oldu mu? Allah Ramazan Muhammed'den razı olsun bize. Toy olsun. Sizlerle zor diye sabah. Bayandı vaktimiz. Akşam da gece şu toyla geleyim. Rahmet. Rahmet'e yakışıklıklar bayıttık. Endi qayta buna sizler endi buna rahmat sizlerge. Buna o'sha narsalar tashkillashtirib, yilda xatirga chaqirib mehmon joylashishga ne bo'lsa rahmat. Endi xudo xolasa keyin ertaga mayning 11-ni o'zimizlar xudo. Birinchi ketamiz. Şunu 30. may qaytamiz. Xudo xolasa deya keyingi jastlarning o'rnak ne'matli bo'lsin. Rahmat sizlarga. Barliqda endi akalarimizning ko'zini ko'rgan odamlar bor. 100%. Bizning mehrlarimiz
Şu yakta kalın. Yakın kurgalda varın. Yani bizim ballar o yakta mehir koyup ölsetini çıkar. Biz deyimiz. Hammasını ko'rib, masalan, bu kishini ko'raman, bu yoqni ko'raman, bu aqlni ko'raman, o'zim raqamga aytgan. Rahmat sizlarga. Yo'q, Polvon Hasan. Rahmat. Sizga turmush turmizlar, Bahodir aka. Rahmat. Sizlarga ham sog' bo'linglar. Xudo xohlasa dasturxoningiz kengdan jayilsin. Yaxshi kunlarga jayilsin. Rahmat. Hamisha to'y bo'lsin. Niyatimizni qizig'ini ko'ramiz. Rahmat. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Rahmat. Shu nomingizda. Rahmat. Zokir, komilga, shukurlikka, ishonga nimaga? 10 yil, 12 yillar o'tgandan keyin Asqar aka bo'lsin tan sarada kelib qoldi. Undan keyin Bahodir dedi, enam tirikman dedi. Tirik dedim. Yo'q dedi, menga dedi, 2 ta manti berdi dedi, men dedi, onam bemirasa bo'lgan deb dedi, haydadim dedi. Chegaradan qanday o'tganimni bilmayman dedi. O'zimdan kelib, 2-3 kun turdi, ularga bordik bo'lsa, mana shu keyin mana bu prezidentlar o'zgarib, yo'llar ochildi, Xudoga shukr. Hamma og'aylarimiz bordi, keldi bo'ldi. Asosiy mana shu yerga Choramon bilan Qozog'istonni oltin ko'prigini payqalamini qo'ygan odamlar shu Asqar akalar. Qabri to'lanlar bo'lsin, haqiqiy bir insonini undan keyingi mana bolalar endi sizlar davom ettirib kelasizlar, baribir mana shunday. Bugun ertalab nihoyatda biz hayajonda o'tirdik. Bu yerdan telefonni ko'tarmaydi, bu yerdan sizlar keyin xato ustoz kishi bo'lib kelyapti ekanda, sal ko'ngil joy bo'lib ana bo'ldi. Baribir bu mehmon do'stlik yaxshi narsa. Ana shunday mana sen danang bilan birga traktor haydadi. Uni otasi bilan avtobazada birga ishladik. Bu otamni ko'zini ko'rgandek bir-birini hurmat qilishim juda katta narsa-da. Mana shu sovxozimizda eng sog'lom odamlar Tinchlik aka, Toshtemir aka, Mamarajab aka, Zo'roy aka, qolaversa Nafas Murodovlar. Keyingi pakallar ham asosda yetilib kelyapti. Mana shu ko'pirda endi davomchisi mana shu Ottaram men ham endi qaraylik, biz ham endi bir yil keldi, ha deb turishimiz mumkin, mana shu qonunlarga bersin bunga. Rakka bu domlaga Yunusga. Endi shu ko'pirda uchovini davom ettirib ketaverishing kerak endi. Shalashtirib mana shunday alib keldi, kelmadi degan gaplar bo'lmasi kerak. Ertaga tarixni ham 10-11 ga Xudo xolasa yig'ilib borishimiz kerak. Bu Non olib kelma. Hamma narsa o'tkinchi. No. Faqat mana shu bordi keldi, aka oshnachilik qiladi. To'g'ri. Mana shu oshnachilik mingchilik bo'lsin. Xudochilikda mingchilik uzoq yillar davom etsin. Uni farzandlaringni olib kelinglar, tanishtirib ketinglar. Men mana shu yerda tug'ilganman. Mana shulardan o'qiganman, mana shu yerda yashaganman. Katta otamni qabri mana shu yerda, katta onamni qabri shu yerda deb ko'rsatib ketsanglar, o'sha bolalar ham keladi. Bir kun mana Xudoday. Katta rahmat. Tamashakani o'g'li kelib qoldi. Onasini qabr qayerda ekanini bilmadi. Onasi dirsa mana shu yerda qo'yilganda. Bizni mana shu qabristonga qo'yilgan. Keyin kelib tosh qo'yib Xudoy qilib ketdi. Ana shundan quvonch shundan hayot shunday davom etadi. Hamisha mana shunday sog' salomat bo'lib, bizdan keyin kerak bo'lsa, o'sha bobolarimiz bilan bordi keldi qilinglar. Dasturxonlarimiz hamisha yenigan bo'ygan o'shaversin. Xudodan nima so'ragan bo'lsalaring, hamma niyatlaring amalga oshib, hamma sog' salomat bo'lsin. Voy, qo'ymoqsanmi? Qanaqa raislar? Sizde ko'rib qo'ydingiz, qonun
kelyapti bular she'rlarni. Erta keladi. Ertaga 3-4 kishi o'ylab keladi. Xudo xolasa ertaga. Bir qarab qo'yibman-da, bir qarab qo'ydim. Bu yoqda bo'lganda biz ko'rardik. Bu yoqda salom alaykum va salomlaringni. Xonadonlarga rahmat. Kelgan qadamlaringga gullar bitsin. Assalomu alaykum, hurmatli ağalar, және iniler, qavdoslar, abeke жақсы беріп қой. Bahadır akam жақсы әңгімелер айтып, бәрі періштенің оңға шалдай берсін. Аға, үйіңізде отырмыз. Үлкен рахмет, дастарханыңызда отырмыз. Құдай қаласа осы жерде тек қана тойлар бола берсін. Үйіңізде жегендеріңіз той, көргендеріңіз тек қана той болсын. Осы үйге тойлап келейік. Жебере, шөбере, шөп-шөп көре беріңіз, Құдай қаласа. Осы үйде де. Мына жерде мынау жаңа айтып отыр ғой. Бәріңіз мына әкеміздің көзін көрдіңіздер. Әкеміз тракторист болып. Бірге істегенде отыр көкеміз. Енді не дейміз, балықтан үйіңізде той болсын. Барыңыз үйіңізде бақ береке алып келсін. Ниеттер қабыл болсын. Армандар орындалсын, Құдай қаласа. Bir maqol ona қазақ өзі көп болсын, тақалы жоқ болсын дейді ғой. 2025 одан да көбейіп, Құдай қаласа. Бағың енді той болсын. Әкеміздің көзін көрген істерсіздер. Өзіміз әйтеуір балалығымыз бар, осы жерде қалды ғой. Шыны керек. Қазір үйге барып түс көрсек те, әлі осы көшелер, осы шелерді көреміз негізі. Әлі есен шықпайды да. Балам айтамын да, балам мен осындайды жаңа балаларын әкеліңіздерден әп келдім мен жарысқа. Осы көшеде тұрдым, ол көшесі еді. Қазір Құсанар үйінің көшесі болып кетті. Қазір тағы да ауысып кетті. Көшеде тұрдым, осы жерде өстім. Балам қаласың ба дегенде, шындай ойланбай тұр, жоқ, тұра алмаймын бұл жерде деді ғой. Сонда мен де көңіліме қаймадым ба балам дедім. Шынайы көзім жас келіп қалып, түйіп барады да. Папа, бірақ қалам ғой 5-6 күн деді. Шынайы 5-6 күн дейді. Күнде туылып өспеген да ол. Оны әм шүкір дедім. Дұрыс, ол да енді туылып өскен жер Қазақстан болды, Қазақстанға туылды да. Солай айтпақшы, бұл жер бізге әзиз. Біз туылып өскен жерде мына класстастарым отыр мына жерде. Bir nанды бөліп жедік, жас жағын жешуді өтті. Жанар Айжанов айтады ғой, жас күніңде ойнады, бұл дүние көзді ашымғандай дейді. Бұл дүниеде ешкімге үстін болмаған, бұл өмір кімдер келіп, кімдер кетпеген ғой. Қанады адамдар. Бұл жерде тек қана сіз бізді қалады екен да. Сіз біздіге осы мехр ақуат дейді ғой өзбекшасы. Ортадан алтын көпірім дейді ғой. Алтын дегені осы сіз бізді қой. Алтын көпір өмір бақи болсын. Ары қарай дальше жалғасы міне көкемдер айтып отыр. Бахадыр көкем, штаттар өкілдеріміз айтып отыр. Бұл ары қарай жалғасса дейді. Біз уже картелікте бар. Ары қарай берімді алып баратын сіздер, ары қарай жалғассын, ары қарай дами берсін, балдарды апарайық, балдарды мен өте қорқам. Өйткені неден қорқам? Бір Алладан қорқам. Келешекте қараңыздар, біз қазір анабатымыз, балдарымызға ары қарай бұл қандай болады екен? Дұрыс па? Біз өсіп кеттік қой, балдарымыз қараңыз, уже анабатыр. Сізден ары қарай дальше дамыса дейміз. Келді, барды келді қысыр, паспорт алып бердім. Атасын әкеп алдым, атасын да көрсін деп алдым, аяқтар үшін. Ешіміз, ертең бәріміз енді пендеміз ғой енді. Өмір бақи тұрмаймыз, әріміз өлеміз. Өмір Қазақстанда, енді атасын да көрсе, ертең мен келмесем, балдарға кемелеуге ойлаймын. Сол кесе деймін да енді, ағылай жалғасын, тапсын, балдар ағыласын. Құдағыласым Қазақстанға оқып жатыр. Айтыңыздар, яқса қолымызда келгенше, бір мені қадырып қоямын демеймін, мен қолымызда келгенше әдем қылайық. Барды келді болсын, әйтеуір. Балдар беккер болсын. Құдай қаласа, балдарымыз үлкен президент болсын, үлкен қызметте істесін, Құдай қаласа. Мына жерден барған балдар бәрі жаман емес болсын, көріп осылар. Бұның бәрі осы жерден алдық. Пинет, қой пинеттің арқасы рахат дейді. Осы жерде өсіп, қиыншылықты да көрдік, жақсылықты да көрдік. Осы жерде барған бәрі жақсы болды. Лайым одан да жақсы болсын. Балдарымыз одан да ары қарай дами берсін. Араласайық, сіздердің де балдарыңыз араласын. Тек қана жақсылық болсын. Арап шу, арман емес, мас болу, мақсат емес еді ғой, әңгіме сіз бізді ғой. Алай, Адырмай, ағаны бейді, шансыз өксіп, қалырмай дейді ғой. Қояқтан жалай, бұғыдар ағылар. Бұдан тұрған ештеген жоқ, бұдан тұрған.
Sizler yaparsanız ben tanımayın. Bunları da kim basmıştır? Bakalım iyi. Bakalım çıkarsa iyi miyim? Sen halk sonra Ben de balanız kubu kalkmışsın. Görün niye bana? Bana bunlar cancal kıldı bizi alsın işte. Hadi siz de nasıl böyle ya? Bize ne varsa da. Tabii ki. Aydan yerden Juda chiroyli, yaxshi, samimiy gaplar bo'lyapti. Buni boisi mana mehmonlar. Bugun to'g'ri aytyapti Bahodir aka, rosa ertalabdan beri Bahodir akam hammamiz qo'ng'iroq, qancha qo'ng'iroq bo'ldi. Haligi diydorda shular kelsak, ko'rsak, aylansak mana ko'chalarni. Rahmat sizlarga. Kelganlaring uchun. Qara shuncha odamning o'rnini bosib ketdi. Odam xursand bo'lib ketdi. Ko'pchiligi uzr so'radi, ish chiqib qoldi dedi, u yoqqa ketyapti, bu yoqqa ketyapti dedi. Rahmat kelganlaring uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, uylaringda yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Hech qachon yomon kun bo'lmasin. Sattar aka mana uyda mana o'tiribmiz. Mana Bahodir aka va yaxshi gaplarni aytdi. Sandi jo'ralar mana Abdurasul jo'ra hammasi yaxshi gaplarni aytdi. Hammaning uyida yaxshi kunlar bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Rahmat. Sog'lik, salomatlik. Nima aytayotgan bo'lsa o'shani aytadi. Al do'stim. Endi çevirey. Ben просто size her zaman omuzdan çıkarak bırakın yaparım. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Davay! Davay tezroq. Ber Jahonga ber, daliga ber. Harrosh, davay. Şunu mu koydun mu? Challenge istakda Oybekka. Yeko'dan birovni Alish tunda jazib atirdi, tashin to'yga borib, ertaga futbolga kelmay o'tir demadi. Voy yomon. Voy yomon. Hamma komanda shu. 80'in oynuyorken almışsın birinci. Bak, sistem maçı Abi. Ay. Skoy! Oldu yezadi!
Nimaga kelishmaydi rozi bo'lgandan keyin? Yo'q, omadda. O'ynayveramiz. Qaysi qozon? Omadda bu. Ashab o'ynasin-chi. Firdavsga songlar 83 yillar chiqdi. Bo'ldi, ana so'yadi. Firdavs olmasin, boshqa bir Yo'q, men olmayman. Men olsam bo'laveradi. O'zimiz qilamiz. Siz aralashmanglar. Suyab qo'yinglar. Yaxshi holatda Firdavs. Bo'ldimi? Kel. Nima to'xtang, oldin tushuntiring. Ogan. Ogan finalda bekki. Ogan odam finaldami? Yo'q. Oxirida kim qolsa, o'sha finalga chiqadi. 1-2 chiqqan o'ynaydi. Ha, da. Oxirida qolgan finalda. Bitta ol. Ber, akangga ber. Yana bitta ber. O'ynaydi. Bitta ochib olsa, ko'rib olsin. O'ynaydiganlar. Kerak. Nima bo'lsa, lekin 83 emasligi aniq. 99. Garantiya 83 emas. Mana. 94. 94 bilan 99 yozdi. Ol. Bitta qolgan shunda. Qolgan finalda. Qani bo'ldi, qoldi. 99 ga aniq. Qo'shna mana 83 emas. Garantiya men. Garantiyamiz bilan. Garantiya mana. Mana bu 83 emas. Mana men 99 baş qaramayman men. Chunki 83 bolasi olibdi-ku. 90. Bo'ldi, 83 finalda. 83 final. Niyat xolisda. Salomlashinglar. Studiyadan boshlanglar-da, ha, shunday qilib, ha. Ha, shunday qilib, ana. Orqadan o'tib ketgan joylarga. Orqadan Qarzor. Sen ham sizni tanimay ekansan-da. Bo'ldi, boshlanglar. Soating bormi? Qarayman. Kağızdagi oyog'ida ip yo'q. Nechi minut? Men tepgan ko'rding. Aboyev tikda tepdi. 83 dan sizlarga ishandi. Barner, qani Barner? İşte çaldım. Hadi Johnny. Bu hadi yazra. Hadi. Buyurun. Ya sen çarçadın mı? Koru. Malades. Şöyle kara Johnny. Doldur tamam. Hemen. Yaksın. Kettin Johnny, bir gel. Oldu tamam. Şak. Oyna öyle. Oyun çıkamaydı. Hey! Ana şundan bir saat. Yezro! Ana şundan Charchagan o'g'il. O'yini ochib ketdi.
Koşması gerek o. Yendemez. Baylar. 11 mut koşsun. Baylar. Şuna 7 vaz mı küttüğünde nasıl? Sen hurmat tüp kumaşı şuna 7 vaz mı küttüğün? Yani koy onu. Çarşatma. Koşuyor öyle. Dur. Yürü Tımaş. Lan hareket yürü. Ha bunu ver oradan gel. Ahırı geçin. Var. Sen onu... Bunu şaşak koşulsun hem gerek ki. Var arkada koşun. ...99'dan 83'lerge alengalik salom. 83'dan 99'larga alengalik. Salom. Bular bir koyun. Kapitaller. 12 yarımdan kılan 25 saat oyun boşun. Minut takmıcık mı? Minütte abi. Takmıcık mı? 23. Ama top mu meydan mı? İkide sen. Başlar. Bayrama topamızı gel. Siz tök bilen. Bitip duruşasın mı? Bitip duruşasın mı? Nesi uçmuştu? Değil. Bu altı mı? Hiç kim yok şeyde. Sana 2-3 lira aldık ama şimdi yapalım. Bak ne kadar para gitti. Gol geçti. Hemen bak. Şijon'un Şijon liste balansı var. Liste oğul balansı var. Futbol liginde. Listesi de ne? 6'da mı? 7'de çıkmayızlar mı? Ona git balanı. Hemen ne olayım? Yol ben de. Sonuç koy ona yaptım. Oğlum bak koyun nereye? Bak. Şans gibi. Oha ketdi. Uçuşlar tezler. Aşağı böyle bak. Sen buraya gerekemez ha? Orkanı koyu ben yüzer. Hırmatlarım dedi. Altta mısın baktı. Koşalım be. Bravo. Johnny. Ama şişe boşuna yapma. Allah yapma. Ana Johnny çıktı bu. Gel sal gel.
Tüm tasiri var da. Penaltıda orası oturamam dedi. Rahmatlar diyor. Çünkü önerlerin şarşap haligi nima deydi? Hammanın nimasini ko'rsatlaring. Mana birinchi o'rin olgan 99 bolalarga rahmat, ikkinchi o'rin 83 bolalarga rahmat, uchinchi o'ringa 94 bolalarga rahmat. Qani savollarni topshiramiz endi sizlarga. Birinchi o'ringa qani keyin chiqqani? Birinchi o'rin keyin. Bitta medal tashkildan beribdi. Buni qo'shib bersan ko'ylakni. Ko'ylak, bitta medal ber. Tabriklaymiz aka. Bitta medal toptirding bormi sizni? O'taveringlar. O'taveringlar. Ko'ylak beray bularga. Keyingi. Kiyib yurasan. Ko'ylak bersa yetmarakchi bo'lur. Bitta beramiz. Yaxshi varaqalar kurashchi deydi-ku. Joyga qo'yamiz. Oldik. Mana. İkinci o'rin keyin qani? Qahor kerakmi senga? Qarsak chap turgan qarsak. Yeter, yetishdi. Bastı şalı qo'ya. Vay, yetishdi ekan meda. Yaxshi baqirganlarga ham bor berdi. Sen taniysan. Ben shu o'ringa men yaxshi kerakdi. Kelgan shohbeylar. Tabrik. Meniki qahorga ber. Üçüncü o'rin. 94-chi. 94-chi yil bunlar. Qani? Alisher qani? Beringlar. Alisher aka. Rishot. Qani? Kim yana? Kim qoldi? Kenara, Kenara. Üçüncü o'rin. Uchinchi o'rin bo'ldimi? Adamlar o'rin kam bo'lsa ham o'ynagan şey var. Gel. Mana bitta bor. Mazan bitta qoldi. Mana kel. Komandaga. Ular kimga? Qo'lga ber qo'ylar ana buni. O'sha 94-yilda Xudoyor bormi Xudoyor? Uchinchi o'rinlar yaxshi o'ynagan shular. Ham tartibli, ham chiroyli gollar ko'p urdi. Ikkinchi o'ringa. Jamshidni yaxshi marotaga qo'ydi. Eng yaxshi darvozabon Jamshidga. Senga jonini o'zi 3 ta gol urdi-da. Dilxiroj bormi 96-yil?
Kimni? 96-yil. Masjidga sinf Endi ana 1-2-3 karga nima gonorari ham bor, shuni berib qo'yay. Qara, 3 kun nimaga berasiz? Qororadi. 3-chi o'rin marhamat, 3-chi o'rin. 3-chi o'rin, keyin qara uloq. Ikkisilar. Ikkinchi o'rin nima? Ikkinchi o'rin 83-yil. Qarorga bermadingizda shuni. Birinchi o'rin 99. Bir qarsak bo'lsa yaxshi. Endi bundan keyin xotira turnirlari ko'p-da. Shuning uchun keyingi aktiv qatnashish kerak. Endi bu ham futbol o'ynaman, mazza qilib o'ynadinglar 2 kun. Krugovoy bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi Sattar aka yakunlab berasiz endi bitta. Ha, kelganlaringiz uchun rahmat. 2 kundan beri yaxshi o'ynadilaring hammalaring. Hech bizdan xafa bo'lmanglar. Komil gapi yig'ish, sizlarni yig'ish o'ynatishib oson bo'lmadi. Rahmat hammalaring kelganingiz uchun. Mana bu gap borda. 2 kun mazza mana shu yerda o'ynadik. Men olingan to'pni mana shu maktabga sovg'a qilib berib ketamiz. Maktab o'zi ishlataverdi mana shu yerga. Yaxshi o'ynayapti. Hammaga rahmat. Rahmat. Süleyman Fatih'in aldı.